Mana hurmatli TikTokerlar. Bizning ixtiromiz bu. Gazsiz hududlarga, ya'ni gaz bilan muammosi bo'lgan insonlarga O'zbekiston hududidagi oddiy rabataga, bradaga ham mana shuni ixtiro qildik. 10 litr suv soldik. Vaqti belgiladik. Qozonimiz ham juda katta, lekin aslida buni 6 litr qozon uy, ya'ni har kungi uydagi ishlatiladigan qozon 6 litrli, shu maksimalni 8 litrli qozonga mo'ljallangan edik. Yarim soatda mana suvimiz qaynayapti. Hech qanaqa bu prikol emas. Foto video montaj emas. Jizzaxdanman, ismim Shiroz. 84-yil tug'ilganman. Mana yarim soatdan 10 litr suvdi, ya'ni o'zlaringdan tushunsalaring kerak. Qozon juda qalin qozon bu. Tashinasiz. Mana shunda 15 minutlarda qaynaydi-da. Oddiy qozonda bo'lsa. Mana. Umuman gaz bilan muammosi bo'lgan insonlar uchun telefon nomerim 97-471-3077. Yana videolarini chiqaraman. Xudo xolasa, o'sh pishirgan ovqat pishirganlarimiz ham ko'rishingiz mumkin. Saray seriya. Jarim mesa. Yetti uzun murat. Ayta qizartiribman nima buni? Kartoshka qanday dimlaymiz buni? Dimlaymiz. Ishini mesa, pozhalyasta, shuni uzun seriyozno ovqat qilmoqchimiz, chistoya. Shef-por mana Murat. Baranni privez. Nadayel baranni, baranni deb turmiz baranni. Ekologicky чисто neoprodukt made in Jizzakh.